Lekin bugungi kunda ko'pchiligimiz tomonimizdan unutib yuborilgan 5 sunnat. Birinchisi, tahoratni mukammal olgandan keyin kalimai shahodatni aytmoq. Kim tahoratni mukammal olib, ortidan "Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu" desa, qiyomat kuni jannatning 8 ta eshigidan chaqiriladi va u xohlaganidan kiradi. Ikkinchisi, 10 marta salovat aytmoq. Kim tahoratdan keyin 10 marta payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga salovat aytsa, g'am qayg'ulari ketadi va duolari qabul bo'ladi inshaalloh. Uchinchisi, tahoratdan ortgan suvdan 3 yutum ichmoq. Kim tahoratidan ortgan suvdan 3 yutum ichsa, 70 ta dardiga shifo bo'ladi. To'rtinchisi, Qadr surasini o'qimoq. Bir marta o'qigan qiyomatda siddiqlar bilan, ikki marta o'qigan shahidlar bilan, uch marta o'qigan payg'ambarlar bilan tiriladi. Beshinchisi, ikki rakat nafl namozi o'qimoq. Kim tahoratni mukammal olgandan keyin ortidan ikki rakat nafl namoz o'qisa, o'tgan gunohlari kechiriladi. Tahoratdan keyin qilishimiz